Sizin oldingizga siz kofir deb nazaringizga ilmagan kimsa keldi de sizga savol berdi. Sana xudoying qo'lidan har narsa keladimi? Tabiiyki biz ha deb javob beramiz. U istagan narsasini yarata oladimi? U uchun iloji yo'q narsa o'zi yo'q. Unda bir tosh yarata oladimi? Lekin u tosh oddiy tosh emas. Shu darajada og'irki, uni hatto o'zi ham ko'tara olmasin. Xo'sh, yarata oladimi? Ana endi o'ylanasiz. Agar ha, yarata oladi deb javob bersangiz, unda u toshni o'zi ham ko'tara olmaydi. Demak, qo'lidan kelmaydigan ish paydo bo'ladi. Agar ko'tara olsa, demak, o'zi ham ko'tara olmaydigan toshni yarata olmaydigan bo'ladi. Shunchaki demoqchimanki, aqli borlarni yerga urish ne stoit. Oqibatda o'zing tupikka kirasan. Bu noto'g'ri savol. Noto'g'ri savolga, mantiqsiz qurilgan savolga mantiqli javob berib bo'lmaydi. Shu yahudiy sizga savol bergan odam o'zi ko'tara olmaydigan aqlni kallasida ko'tarib yuribdi o'zi ham. Ya'ni bu bunaqa savol bergan odamga javob berish to'g'ri emas. Savol noto'g'ri, savol. O'zi ko'tara olmaydigan degan jumla Allohga munosib emas. Yarata olaydimi degan jumla Allohga munosib emas. Va ikkita ziddiyatni jamlashga urinib, sizni ko'zingizni bo'yayapti. Ko'z bo'ylovchilik qilyapti. İkide ziddiye cemlenmeydi. Mantıkta şunaki kayda var. Allah subhanahu wa ta'ala mantıksız zatmez. Allah'ın her bir işi hikmetke esaslenge. Mantiki ziddiyetke esas bulgen savaldan mantiki cevap çıkmaydı. Mesela bir adam bir vaxtını özü de hem gapirip hem cimtur almaydı. Kani zor bulsan bir gapirip cimturcu deseyiz mantiken noto'g'ri bu. Bir adam hem tek turup hem yürüp git almaydı başka masafaga. Demek ki o ikisi zıt birbirine. Bir narsa muzdek kaynak bu miydi? Muzdek boladı, kaynak boladı. Bunlar ziddiyetler. Tabat deydi. Tabat degen düşünce var mantıkta. Saval vererken sizge mantiki saval veriyordu mi? Mantıkını koydasıge amel kısın. Allah subhanahu wa ta'ala o'zi ko'tara olmaydigan toshni. Ko'tara olmaydigan degan jumla Allohga ishlatilmaydi. Va unaqa mantiqsiz narsani aytib, ana ko'rdingmi, seni Allohing undoq ekan deyishligi noto'g'ri. Ahmoq odamning gapi, ateistlar o'ylab topgan gap bu. Hamma narsani Alloh yaratgan, Allohni kim yaratgan ham deydi yaqin o'rtada bir ikkitasi sizga shu ahvolda ularga quloq solsangiz, bular mantiqsiz narsalar. Mantıksız narsalarga cevap verilmeydi. Savolni to'g'irlab kel deyiladi. Allohning büyüklüğünü isbotlash uchun bunaqangi o'zi noto'g'ri formula bilan savol to'qib olib odamlarni boshini aylantirish shart emas. Allohning büyüklüğünü isbotlashni bittasi senga o'xshagan badbaxt Allohning düşmaniga ham rizq beraverishligi Allohning büyüklüğiga dalolat qiladi. Sen Allohni inkor qilib turibsan, senga ham rizq beryapti. Bu Allohni büyüklüğe dalolat qiladi. Endi agar büyüklükke dalolat qilish to'g'risida izlayman deseyiz, yerni kim yaratdi? Osmonlarni kim yaratdi? Yerni hajmi. Siz bilan menga nisbatan necha million barobar katta. Yerda siz bor yo'q, hech kim bilinmaydi, hech ta'siri yo'q. Yer shunaqa katta joyki, bizga nisbatan. Bizni bor yo'qligimizni his qilmaydi hech kim yerning kattaligida. Endi quyosh yerdan shunaqa darajada kattaki 1.5 millionta yerni jamlab quyoshga olib borib tashlasangiz, quyosh sig'diradi o'ziga. Quyosh yerdan 1.5 million marotaba katta. Endi osmonda shunaqa yulduzlar bor, shunaqa yulduzlar. 1 million yulduz o'sha quyoshni olib borib o'sha yulduzga tashlasangiz, 1 million quyosh o'sha yulduzga sig'ib ketadi. Endi osmondagi yulduzlar soni yer yuzidagi tuproqlar sonidan ko'p. Yer yuzida qancha dona tuproq bor, sanab chiqsangiz taxminan. O'shandan osmondagi yulduzlarning soni ko'p. Bularni yaratgan zot buyuklikka kifoya qiladi insonni mantig'i aql joyiga kelsa. Aql mantiq buni qabul qiladi. Bitta chumolini yarata olmaydi inson. Alloh taolo bunchalik buyuk narsalarni yaratdi va aytdiki: "Va laqad zayyanna as-samaa'a ad-dunya bimasabih" dedi.
وَجَعَلْنَا رُجُومًا لِشَّيَاطِينَ Mana shu men aytayotgan hozirgi yer yuzidagi tuproqdan son jihatda ko'p bo'lgan yulduzlar va biz turgan yerdan million marotaba katta bo'lgan quyoshdan ham million marotaba katta bo'lgan yulduzlar birinchi qavat osmonda. Alloh taolo osmonlarni 7 qat qildi. Sab'a samawatin tibaqad. Tabaq tabaq 7 qavat. Biz aytayotgan yulduzlar birinchi qavat osmonda. Hali undan keyin bu yulduzlar tugagandan keyin boshqa osmon boshlanadi. U osmonga bu insoniyatning chiqib borishligiga hali hozirgi bilim tasavvur ham qilmaydi uni. Xo'p, Marsga harakat qilishyapti, Oyga harakat qilishyapti. Birinchi osmon bu. Birinchi osmon. Bir bilan ikkinchi osmon orasi 500 ming yillik yo'l. Har bir osmonning orasi shunaqa yo'l masofa. Bunaqadan 7 ta osmon bor. Keyin undan keyin arsh bor. Ular hammasi mahluqotlar Alloh yaratgan. O'shanga ayting, bularni birortasini yarata olasizmi? Namrut aytgan Ibrohim alayhissalotu vasallamga. Seni Allohing buyukmi? Men buyukmanmi deganda Alloh buyuk degan Ibrohim alayhissalom. Nimaga desa, chunki va huwa yuhyi va yumit deganlar. Alloh tiriltiradi, o'ldiradi deganlar. Unaqa bo'lsa, mana bu ishni qilaman degan, ikkita odamni olib kelib, bittasiga katta miqdorda pul berib, bor ketavur degan, mana buni hayot berdim bunga degan. Ikkinchisini o'ldir degan, uni o'ldirgan. Mana bittasini o'ldirdim, bittasini tiriltirdim degan. Deganda Ibrohim alayhissalotu vasallam aytganlarki, "Meni Robbim quyoshni mag'ribdan chiqib, mashriqdan chiqarib mag'ribga botiradi. Sen buni quyoshni mag'ribdan chiqarib mashriqqa botirchi?" deganda fabuhitallazi kafar kofir mat bo'ldi. Hech narsa deya olmay qoldi. Buyuklik masalasida so'rang unga, yerni kim yaratgan? O'zidan o'zi paydo bo'lib qolgan desa, u bilan gaplashmaydi. Bo'ldi, sen ketavur, sen davolan bor deb. Jinnixonaga bor, davolan o'zingni dedi. O'zidan o'zi paydo bo'lishi mumkin emas. Lomonosovni gapi bor. O'zidan o'zi hech narsa paydo bo'lmaydi degan. Lomonosov fizika bo'yicha har bitta energiyaning asosini ya'ni qoidasini gapirgan. Yo'qdan bor bo'lmaydi, bordan yo'q bo'lmaydi degan. Va bu dunyo abadiy emasligini bugun Big Bang teoriyasi isbotlayaptimi? Demak, yaratuvchisi bor buni. Yo'qdan bor qilishlik Allohning qudratiga xos. Boshqa hech kim yo'qdan bor qila olmaydi. Noto'g'ri, ya'ni mantiqan uning savoli noto'g'ri. Bunga savolga javob berishga muhtoj emassiz, majbur emassiz. Unga aytasizki, sen savolni to'g'rila deysiz. Savolni to'g'rila deysiz. Tushunarlimi? Tushunarlimi?